To'xtasin Mirza Halilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Men Qur'on yod olsam, ma'nolarini bilmasam, gunohkor bo'lamanmi? Alloh rozi bo'lsin debdilar. Juda dolzarb mavzu ekan bu ham, ya'ni bu mavzuni ko'tarayotganlar bor edi. Ba'zi odamlar shu o'zlarini faoliyatlariga shunga o'xshagan gaplarni aralashtirib, Qur'on yodlagan hofizlarimiz, qorilarimizni malomat qilishibdi. To'g'ri emas. Qur'on ma'nosini oldin o'rganib keyin yodla yoki oldin yodlab keyin o'rgan degan gap yo'q. Albatta ma'nosini bilish, unga amal qilish bizni ya'ni umrimiz oxirigacha kerak bo'lgan ish. Bu bizning vazifamiz. Lekin Qur'onni yodlash alohida fazilat, uni ma'nosini bilmasa ham yodlash fazilat. Yer yuzida tilovatiga ajr beriladigan yagona kitob Qur'on. Tilovatiga har bir harfiga ajr bor. Har bir harfiga. Men alif lam mim harf demayman. Alif bitta harf, lam bitta harf, mim bitta harf deganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Qur'onning har bir harfiga ma'nosini bilsangiz ham, bilmasangiz ham 10 ta ajr yoziladi. Shuning uchun qiyomat kunida Jannatning eng yuqori maqomida qori o'tiradi. Qori. Qoriga sen Qur'onni o'qi deydi Alloh subhanahu va taolo. Qori Qur'onni o'qigan sari maqomi ko'tarilaveradi. O'qib tugatgan joyida maqomi to'xtaydi. Va undan ortiq maqom bo'lmaydi. Bir inson duo qilib Allohdan bir narsani so'ramoqchi bo'lsa, mana shu so'ramoqchi bo'lgan narsasidan Qur'on qiroati uni mashg'ul qilib qo'ysa. Qur'on qiroati bor, ikki bora Qur'on o'qimoqchiman deyapti. Lekin Allohdan duo qilib so'raydigan narsasi ham bor. Narsa so'rayman desa qiroatdan, qiroat qilaman desa duodan qolib ketadi. Shunda Nabiy alayhi salatu vasallamning ko'rsatmalari qiroat qilaversin deganlar. Alloh taolo so'ragan narsasidan afzalini o'zi biladi, beradi deganlar. Qur'onni qorilar islom ummatining ichida kamayib ketayotganligini tashvishi o'laroq Usmon mushafi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu davrlarida Abu Bakr radhiyallohu anhu ning tashabbusi bilan mushaf jamlangan. Bir g'azotda 70 ga yaqin qorini xiyonat qilib mushriklar qatl qilganda Nabiy alayhi salatu vasallamning sahobalari tarbiyasini olgan zotlar kelib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga qorilar kamayib ketyapti. Bir buni chorasini ko'ring deyishgan. Alloh alam Huzayfatul Yamoniy bo'lsa kerak, u kishi kelib aytganlar, chorasini ko'ring qorilar haqida. Shunda Hazrat Umarni chaqirganlar. Hazrat Umar Nabiy alayhi salom qilmagan ishni qilmayman deganlar, tushuntirganlar, qorilar qolmasa bu mushaf kerak bizga. Keyin rozi bo'lganlar, Zayd ibn Sobitni chaqirishgan radhiyallohu anhu ni. Zayd ibn Sobit ham avval yo'q deganlar, keyin tushuntirishgan, rozi bo'lganlar. Lajna tuzilib, Qur'on hamma yoddan biladi Qur'onni, ya'ni qorilar Madinada yetarli u davrlarda. Lekin shunda bo'lsa ham ommaning oldida akademik, hozirgi mana 1400 yildan keyin hozir qilinayotgan ishlarni o'sha paytda sahroda yurgan siz bilan biz bugungi kunda ularni madaniy demaydigan, ya'ni cho'ponlar, tuya boqib yurgan insonlar shunday ajoyib ilmiy asos bilan mushafni shakllantirishganki, bugungi insoniyat lol qoladi ularning oldida. Har bitta odam o'zining bilgan oyatini, qo'lida yozilgan oyatini, yozuv ham ularga muhimda endi. Yoddan biladi endi. Masalan, Zayd ibn Sobit qori murattab, Ubay ibn Ka'f qori radhiyallohu anhu. Murattab qori bular. Solim mavlo az Abu Huzayfa qori bular. Bu qorilarni o'zlari yozib qo'ysa bo'ladigan vaziyatni qilishmasdan yozuvni o'zini Rasululloh davrlarida yozuvni o'zini keltirishni talab qilganlar. Juri bor, ya'ni buni qabul qilib oladigan ya'ni bu tashkilotni rahbarlari bor, masjidda o'tirishadi. Mana bu oyatni ikkita falon falon sahobani oldida yozib olganman. Rasululloh ko'rganlar buni. Opka, qo'y, qo'yishib, ha, bu to'g'ri, Qur'onda bor bu, deb yozishgan. Nima uchun desa, ashu qorilar kamayib ketmasligi uchun. Qorilarning kamayib ketayotganligidan tashvish qilganlar uchun qilishgan buni.
qaysi vijdon bilan, qanday qo'rqmasdan Qur'onni ma'nosini bilmasdan yodlagan odam undoq mundoq deb gapirib yuboradi odamlar. Men avval bir ikki marta bir qizilroq bo'lsin deb misol keltirganman. Katta ring, ringda Tyson bilan Lewis boks tushyapti. Pastda turib olib o'shalarga nasihat qilayotgan chillashirlarni holatiga o'xshataman shu qorilarga gapirayotgan odamni. O'zing chiq ringga. Baqara surasini yodlasan, bir o'tirginda Baqara surasini yodla. Buning mashaqqati qanaqa ekanligini va uni ko'tarib yur. Yodlab qo'ymas, ko'tarib yur uni. Uyqudan uyg'otganda tahorat qilib kening, o'ting xatimga desa o'tib ber. Buni mashaqqatini ko'rsan, keyin gapir. Beli og'rimaganni non yeyishiga boq deydi. Biz o'zbekda maqol bor shunaqa. Beli og'rimagan o'tirib bir joyda mehnat qilmagan kelib olib shapillatib qorilarni fazilatidan o'zining ochkosiga foydalanyapti odamlar. U Hizbiy Mahmud bo'lsa, bu homilador Mahmud. Bid'atga homilador. Qur'on Karim yodlashlik farz emas debdi. Avvalo namozni ado qilarlik darajada farz. Buni keyin to'g'rilabdi. Namozni ado qiladigan darajada farz deb. Ikkinchidan ummatning ichida Qur'oni Karimning barchasini yodlaydigan jamoat bo'lishligi farzi kifoya. Bizni xalqimizni ichida qori bo'lmasa, bitta ham qori bo'lmasa hammamiz gunohkor bo'lamiz. Bir ovozdan gunohkor bo'lamiz. Chunki farzni ado qilmayapmiz. Farzni ado qilish kerak, u qori bo'lish kerak ichimizda. Ma'nosini bilish bilmasligi, ma'nosini siz biling, o'zingiz o'rgating. Qori endi Qur'on tashab ma'nosini o'rgansinmi borib? Sizga ergashsinmi? Deputat bo'lsinmi borib siz bilan? Ha, deputatligingizni qiling o'tirib. Qorilarning ishiga aralashmasdan. Mahmudku bir tiyinga qimmat. Islom ummatining ichida xoin sotqin odamlar. Bid'atiga inqillab yurgan odamlar, boshqorong'i odamlar. Ular qorilar kerak emas. Kim kerak desangiz, Hizb-i Tahrir kerak deydi ular. Siyosatdan gapiradigan Hizb-i Tahrir kerak. Siyosatdan ham gaplashamiz xohlasa. Siyosatda ham ular nolavoy odamlar. Siyosatni ham ja biladigan odamlar emas. Siyosatni bilsa shu ahvolga tushadimi? Ular qori nima ulardan nimani so'rang, faqat o'ziga aytadi. O'zining tomoniga ko'rpana tortaveradi. Boshqa narsani so'rang, uni ham aytadi. Yo deydi, undan ko'ra asl ma'nosi bu deydi, Hizb-i Tahrir deydi. Ey, mavzu emas desangiz, yo to'g'ri mavzu emas, lekin aslida Hizb-i Tahrir deydi. Ey, biz boshqa gap gaplashyapmiz. Yo, to'ppa to'g'ri, siz to'g'ri aytasiz, lekin Hizb-i Tahrirda deydi. Shunaqa bo'lib qolgan, ya'ni shuni eshitayotgan odamlar, shularni qo'llab-quvvatlayotgan, shularning atrofida yurgan odamlarga hayron qolaman men. Ular o'zi jinniligi aniq, bunga ergashayotganini kim deyish mumkin-da? Demak, Qur'onning ma'nosini bilmasa yodlash mumkin kerak emas. Ummat uchun nima qilding demang, birodar. Ummat uchun farzi kifoyani zimmasida ko'tarib yurgan zamonimiz qahramonlari bular. Ummat muhtoj bo'lgan boshqa sohalarga siz harakat qiling, siz. Siz o'zingiz aytayotgan o'sha narsalarni ado qiling. Ummatga oramizda doktorlar bo'lishligi farzi kifoya. Bitta ham doktor bo'lmasa, biz mana hozir Hindistonga boryapti odamlar ba'zi sohalarni yechimi uchun. Ummat gunohkor bo'ladi o'sha mutaxassis yetishtirib chiqarmasak. Ahli ilmlar oramizda bo'lishligi farzi kifoya. Hamma ahli ilm bo'lish shart emas. Ahli ilmlar bo'lmaganligi uchun Abdulloh Zufarlar maydonga chiqib olib turib vovullayapti ya'ni. Ularga maydonni bo'sh qo'yib berganligimiz uchun ummat zarar ko'ryapti. Farzi kifoyani ado qilishlik ummatga manfaat beradi. Agar ado qilmasa xuddi shunaqa zarar keladi. Ummatning yoshlarini qo'liga qurol berib, boshqalarning siyosatiga qurbon qo'yishadi. Shuning uchun farzi kifoya o'rtada maydonda turib aytish kerak. Men jonimni xohlasam, siz o'zingizni tinchligingizni o'ylasangiz, ani birinchisi o'zini uyini xotirjamligini o'ylasa, hamma gunohkor bo'ladi. Buni kimdir ko'tarish kerak.
Kimdir bunu farzi kifoyasini zimmasiga olish kerak. Zimmasiga olgan odamlarni, malomat qilganlarni tishini qoqib olish kerak o'zi aslida. Majoziy ma'noda aytayapman, ya'ni borib urib yurmanglar. O'zi o'zini shuni aytish kerak. Men qanaqa odam bo'ldim deyish kerak. Qorilarni gapirib bo'lmaydi, birodarlar. Nima bo'lsa ham qoriligi uni ummatga kelajak avlod uchun Qur'onni yetkazib beradigan insonlar. U mushafdan Qur'ondan o'qib olib qori bo'laveradigan ish emas bu Qur'on. Qori o'zini ustozidan nimani eshitsa shunda yodlab keyin davom ettiradi. Chunki mushafni o'qisangiz ba'zi qiroatlarni chiqara olmaysiz mushafda. Umuman aslida qiroat chiqara olmaysiz. Masalan bitta qiroat bor. La ta'manna bu Yusuf surasida. La ta'man na. La ta'man degandan keyin nunni sukun qilgandan keyin la uga moyil bo'ladi lekin u ovozi chiqmaydi. Qur'onda topa olmaysiz buni, qanaqa qilib o'qiysiz buni? Asli o'sha la ta'manuna. O'sha Yusuf surasidagi bu oyat karimaning kalimasi la ta'manuna. O'shatdagi u qisqa bo'lganligi uchun uni ravum qilinadi. Ya'ni ishmom ravum debdi. Ishmom qilinadi. Ya'ni u harfi ko'rib turgan odamga aytganga o'xshab ko'rinadi, ovozi chiqmaydi. La ta'manna la ta'manna qilinadi. Bu qiroatni biz yuqoridan ustozlardan bugunga qadar olib kelyotganimiz bu. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan o'rgangan sahobalar, ulardan o'rgangan tobi'iylar bu silsila bizgacha shuni o'rgatib kelyapti. Mushafda yo'q u. Mushafda ishorasini qilib qo'ygan, uni ta'limotini, uning ya'ni praktikasini, amaliyotini ustoz o'rgatadi. Shuning uchun qorilarimizni ma'nosini bilmasa Qur'on o'qimasin degan gapni gapirayotgan odamlarga tushuntirish kerak. Uni albatta bilamiz, muammolarimiz ko'p. Muammoni gapiraversangiz hech bitta ish qilmay qolish kerak unda. Qaysi nima ish qilish kerak? Qur'onni yodlamasa nima qilsin? Nima qilsin Qur'onni yodlamasa? Raketa uchursinmi osmonga? Raketa uchirishlikka mutaxassis emas-ki u. Raketani siz uchiring. Siz uchiring. Muammolar yechim bo'ldi-da qorilarga osilyapsiz. To'g'ri. Kim birodarlar, eng katta ajr qaytarib aytaman. Farzandingizni qori qiling. Qorilarga havas qiling. Qorilarga imkoniyatingiz bo'lsa yordam bering. Yo'lini oching. Qori ko'paysin xalq ichida. Ma'nosini bilish bilmaslik keyingi mavzu. Qorilarning aksariyati ma'noni biladi. Xotirjam bo'ling. Sizdan yaxshi biladi. Lekin bilmasa ham o'qisin qorini. Qur'onni o'qisin, qori bo'lsin. Qur'onni o'qib qori bo'lsin degan gapimizni gapirmaganligimiz uchun bugun Harariyning kitobini tarjima qilib tarqatyapti qattagi betamizlar, maymunlar. Nima qilyapmiz? Nima qila olayapmiz? Noel Harari. Noah Harari-mida oti bosh oti ismidan chiqibdi. Turmush o'rtog'i erkak, o'zi ham ya'ni erkak bo'lib tug'ilgan. Sifat ma'nosida emas, jism ma'nosida. O'shani kitobini tarqatishyapti, shuni o'qi deyishyapti. Sardor Salimga o'xshaganlar. Qur'on o'qimas, Qur'on o'qima deb bo'ladimi ya? Imom Malik rahimahulloh dunyodan o'tganlaridan keyin shogirdlarni tushlarida ko'rishgan. Eng katta ajr, eng katta mukofot nima ekan deb so'rashgan. Imom Malik aytgan ekanlarki, bu tushda. Albatta bu dalil sifatida ko'pchilik ya'ni hukmga olmasligi mumkin. O'sha ya'ni Qur'onni mushafga qarab o'qishdan ko'ra katta ajr ko'rmadim deganlar.
Qur'onning mushafi o'ziga qarab turib o'qishdan boshqa katta ajr ko'rmadim deganlar. Mana shu qutqardi meni deganlar. Imom Ahmad ibn Hanbaldan ham shunaqa rivoyat bor. Ajrlar ichida insonning yer yuzidagi mana ubudiyat masalasida eng katta savobli ajri ulug' bo'lgan savobli ishlardan biri qaysi deganda Qur'onga qarab, mushafga qarab qiroat qilish deganlar. Chunki qarang, bitta harfga 10 ta ajr beriladi. Ma'nosini bilmasa ham deganda Ahmad ibn Hanbal ha, ma'nosini bilmasa ham deganlar. Chunki Qur'onning ma'nosini hamma bilaveradigan darajaga juda qiyin masala u. Qur'onning qayerdan nozil bo'ldi, qaysinisi nosux, qaysinisi mansux, man hammasini joy-joyigacha bilaman degan sahobalarda qo'lda sanarli odamlar bo'lgan, hamma bilmagan. Ali ibn Abi Talib shunaqa deganlar, man hammasini bilaman deganlar. Abdulloh ibn Mas'uddan ham shunaqa rivoyat bor. Hamma Qur'onni bila olmaydi birodarlar. Bu sabotaj bu. Qur'on o'qiyotgan birodarlarimizni ko'nglini cho'ktirish. Ey qori, zamonamizning qahramoni, siz xotirjam bo'ling. Eng sharafli yo'ldasiz, boshqalarning gapiga quloq solmang. Qur'onni o'qing, Qur'onni yodlang, keyingi avlodga Qur'onni yetkazing. Just roll.